Turtasizlarmi, yo'qmi? Tug'ishga xotini kelgan, buni baqirishini qara. Hozir 5 minutda kirasizlar. Ishonasizmi shularni 5 minutiga? 5 minut uchun mana shu yerga kelib yuribmiz. 5 barmoq olib keldim. Yemayman. Yemaysanmi? Ay, yemayman deyapti-ku. Bor payti 5 barmoq ye, yo'q payti olib berolmayman-ku. Tizama yevicha, maishat mendan. Xotinlar tinmay tug'aversin. Men faqat bitta o'zing yeyman. Ey, mumkin emasligini bilasiz-ku. Shashlik berasiz. Piyozni qani? Bularni ma'lumotiga qarab ishga oladimi yo bezbetligigami? To'g'rini yemayman da, opa. Ey, men ham yemayman-da shuni. Bular xotinlarga qo'shib erini ham tug'diraganda. Ey, yoqimli ishtaha. Shashlikka kel. Yo'q, ey, kechagi bergan tandirlaringizdan hali ham jig'ildon qaynyapti. Hozir 1 minut hal qilamiz-da. Aka, xotinim sho'rva deyapti. San ham xotining ko'rishga keldingmi, uka? Yo'q aka, onam shu yerda doktor bo'lib ishlaydilar. Ovqatlar ko'payib ketdi, olib ket degandilar. Kechagi beshbarmoq qanday ekan? Yep, padaringani sigardan qo'ymabdi-ku. Hayrat, shu xotinlar sigaret chekmaydi-da, o'zi shuni ham o'ldiraydizlar. Xotinga mandarin olaman. To'rtta nokosam, anor, Dadasi, hech bo'lmasa yarim kilo praynik olib bering. Pul yo'q. Yana shunaqa sharoit bo'larmikan bizga? Hammasi o'zingga bog'liq. Tushunmadim. Qachon роддом ga tushsang?